Nurobod dahasidan 700 qiyoqqa maydon o'zichiga olgan mana shu hovlimiz sotuvga qo'yildi. Oldi tomonni mana asfalt qilib qo'yilgan ko'chalari, oldida bu tomonda ham alohida agoroti bor, bu tomonni mana ograjeniya qilib qo'yilgan. Ograjeniyani oxirigacha yana foydalanishga alohida oldi tomonni o'zida ham 1 sotuvga yaqin agoroti mavjud. Darvozaxonamizdan kirganimizda avtomashina bemalol kirib harakatlana oladi. Mana bu tomonda xonalarimiz bor. Umumiy 6 xona plus oshxonalar bilan birga uylarimiz bor. Hozir birma-bir ko'rib chiqasiz. Hozir uch xona uyimizdan tanishib chiqdingiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, alohida podvali ham bor. Mana bu tomonda bir uy hamda dahliz shaklidagi xonamiz bor. Buni ham tagi to'liqligicha podval qilingan. Bu tomonda ham bitta alohida ovqatlanadigan xonamiz bor. Boshqa kattalar uchun otxona qilib foydalansa ham bo'ladi. Hamda alohida oshxonamiz planirovka qilingan. Uyimizning mana bu qismiga esa hammom hamda hojatxona joylashtirilgan, suv yo'nqislarini ham qo'yib qo'yilgan. Ushbu uyimizda kommunal tarmoqlardan gaz, suv hamda svet mavjud. Narxi esa 75 ming dollar, yana kami bor. Mana bu yerdagi telefon nomerini qoldiraman, aloqaga chiqib mana shu xonadonimizni xarid qilishingiz mumkin.